Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge, but I can't speak. Two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay. 'Cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away. Like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you, I would travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away. Like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Two hearts on a cold street. Two hearts on a cold street. Two hearts on a cold street. Two hearts, just you and me. Now it's just you and me. For you, I would travel to outer space. With you, all the years just fade away. For you, I would travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away. Like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. With you, with you, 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 with you. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Or would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Or hold me in your arms tonight? I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? Oh, I don't care, you're here tonight. to burning wires. We don't care anymore. Are we fading lovers? We keep wasting colors. Maybe we should let this go. We fall apart, still we hold together. We pass the end, still trees forever. Guess this is all we know. This feeling's all we know. I ride my bike up to the road, down the streets, right through the city. I'll go everywhere you go, from Chicago to the coast. You tell me hit this and let's go. Blow the smoke right through the window, 'cause this is all we know. All we know, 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 all we know. All we know, all we know, all we know, all we know. This feeling's all we know. Never face each other, one bed, different covers. We don't care anymore. Two hearts still beating on with different rhythms. Maybe we should let this go. We fall apart, still we hold together. We pass the end, still trees forever. Guess this is all we know. This feeling's all we know. I ride my bike up to the road, down the streets, right through the city. I'll go everywhere you go, from Chicago to the coast. You tell me hit this and let's go. Blow the smoke right through the window, 'cause this is all we know. All we know, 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 all we know. All we know, all we know, all we know, all we know. This feeling's all we know. Yetmasam seni deb yashayman dunyoda. Qo'lingdan o'psam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, va senga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin. Qo'yaman sochi bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yini, seni deb yashayman dunyoda. Qo'yaman sochi bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yini, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin, bir shirin seni o'ylab, bir shirin. Qadamlaringizga jon tasodi, xush keldingiz, azizlari. Ikki yoshning to'yiga xush kelibsiz, azizlar, deb aziz mehmonlarimiz, barchalaringizni joylaringizdan turishlaringizni so'raymiz. Davramizga kelin kuyovlarimizni taklif qilamiz. Навстречу своему счастью! Gelin geldi ina bugün, To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qarindoshlar davrimizga kelinglar. Nasib bo'lsa 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Super. Gelin geldi ina bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Baxtli bo'lingizlar, yoshlarimiz. Qo'sha qaringizlar. Baxtli xonadonlaringizga baxtlar yarashsin deb kelin kuyovlarimiz uchun vals. Мужу. Аплодисменты нашей невесте! Настал тот день, любовь моя, позволь обнять, к себе прижать, своей единственной назвать. На первый танец, на первый вальс, тебя, любимая, позвать. Настал тот час, мы словно в сказке, все для нас, вокруг родные друзья. И рядом ты, любовь моя, позволь обнять, к себе прижать, своей единственной назвать. На первый танец, на первый вальс, тебя, любимая, позвать. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Нет ярче солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить. Аплодисменты! Стану твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Нет ярче солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Слава, где овации? Хранить тебя, оберегать, любить и нежно целовать. И это все дала судьба. Прошу тебя, скажи мне да. Теперь навеки мы вдвоем жизнь нашу в счастье проживем. С любовью Бога мне дана была невеста, теперь жена. Все сбылись наши мечты. Платье белом съедешь ты. Клянешься ты, клянусь и я, что будем вместе навсегда. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Нет ярче солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Ты словно ангел, моя любовь, ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Аплодисменты! Нет ярче солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Браво! Alpomishlar dostoni, Go'ro'g'lining makoni. Maktub guli so'zlari, sevishgandir o'zlari. Assalomu alaykum, yurtimning yulduzlari. Assalomu alaykum, qavmi qarindoshlarimiz. Assalomu alaykum, Turkmanistondan tashrif buyurgan mehmondo'stlarimiz, qarindoshlarimiz, urug'larimiz. Mana shu bilan birgalikda urf odatlarimizga ko'ra kelin salomimizni boshlar ekanmiz. Nafaqat bugungi to'yimizda qatnashayotgan, qatnasholmayotgan uzoqlardan Tohirjon to'ylariga duolarini mustahkam bergan, qadamlari qutlug' bo'lgan, yoshlari ulug' bo'lgan, momolari, bobolariga bo'lgan kelin salomimizni videokamera orqali yo'llab qo'yamiz. Avval salom boshlaylik, kelin salomga boshlaylik. Qabul aylang. Xaloyiq kelin salomga boshladik. Boshladi-yu boshladik. Kelin salomga boshladik. Qabul qiling quda xolajonlar, kelin salomga boshladik. Tog'i toshni bir qilgan, ikki yoshni teng qilgan. Qabul qiling momo bobolari, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul qiling momojonlari, bobojonlari, sizga yana 3 salom. Uzoqdagi momolari, bobolariga bo'lgan Tohirjonni momolari uchun kelinimizni assalomini yo'llab qo'yamiz. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarisin. Sizlar ham momongiz, bobongiz yoshlarga yetib yuringizlar. Hay haylatib to'y bergan, bay baylatib qo'y bergan. Qabul qiling qaynotasi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul qiling qaynotajonim, sizga salom yor yor. Atlas ko'ylak taxlagan, kelinimga deb atagan. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qaynonajonisi, sizga salom yor yor. Bozorma bozor yugurgan, kelinga to'nlar qidirgan. Qabul qiling bekaxonim, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang to'yda qatnashayotgan barcha bekaxonlari, sizga salom yor yor. Amma keldi to'yiga, hamma keldi to'yiga. Dunyoda amma yaxshi, ammadan hamma yaxshi. Qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang xolalari, sizga yana bir salom. Mo'ylovlari yarashgan, kostyum shimlari yarashgan. Qabul aylang tog'olari, sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Darvozasini keng ochgan, mehmonlarga xush kelding degan, to'yda boshqoshlik qilgan. Qabul aylang amakalari, bulalari, sizlarga yana bir salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang amakijonlar, sizga salom yor yor. Yana mana shu to'yimizda qatnasha olmayotgan, ammo uzoqlardan to'ylarni muboraklab turgan yigitlarning sultoni, doim butundir noni. Qabul ayling Bakirjon qaynisi, sizga ajjalli salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qayinjonisi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Bakirjon, sizga yana bir salom. Kostyum shimlar yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov jo'ralarimiz, sizlarga yana bir salom. Yigitlarning sardori, qizimizning xaridori. Qabul aylang kuyov jo'ramiz, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Taqirjon Asalxondan sizga 3 salom. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarisin yoshlarimiz deb kelinimizni oy yuzini ochishingizga ruxsat beramiz. Tahirjon asal uchun yaralgan bo'ling. Asalxon Tahir uchun yaralgan bo'ling. Hayotingizda shunday baxtli bo'lingki, sizni ko'rib elimiz, xalqimiz havas qilib yashasin. Omaddan qochib baxtga qoqiling. Baxtdan qochib quvonch so'qmoqlarida yuring. Charchaganda mehr chashmasidan suv ichib, hayotingizni xushlik davom ettiring. Qadringiz mollik aziz bo'lsin, qalbingiz xoldek nafis bo'lsin. Shunday baxtli bo'lingki, sizni ko'rgan elimiz, xalqimiz sevib, sevilib, sizlarga havas qilib yashasin. Assalomu alaykum. Bugun shu xonadon ahlini hurmatlab, izzatlab, qadamlarini rajida ayamasdan tashrif buyurgan qavm qarindoshlarimiz, yor birodarlarimiz. Assalomu alaykum. Davramizni go'zal lobar qizlari, zabardast yigitlari. Assalomu alaykum. Bugungi to'yimizni davramiz to'riga yarashgan to'yimizni sultoni Tohirjon, yonlariga yarashgan malikasi Asalxon. Assalomu alaykum. Bugun Ko'rsahatovlar xonadoniga Turg'un akamiz ila Ziyodaxon yangamizni xonadonlarini to'ylarini muboraklab kelgan. Mana shu davramiz malikasini hayotga yendirgan Jabborovlar oilasi. Baxtiyor akamiz ila Marvar yangamizni xonadonlarining to'ylarini muboraklab kelgan qavm qarindoshlarimiz ila barcha mehmon do'stlarimiz nomidan yana bir bor kelin kuyovlarimizni bugungi nikoh to'ylari bilan tabriklaymiz. Tohirjon, yoningizga yarashgan asal qizimiz bilan umr boqiy baxtli bo'ling. Baxtli xonadoningizga baxtlar yarashsin. Nasib bo'lsa, sizlar ham mana bugun davramiz to'riga yarashib kelin kuyov bo'lgan bo'lsalaringiz, bir ikki yilda quchoqlaringizga farzandlar yarashib, onangiz, otangizning nomini olganlaringiz kabi sizlar ham ona ota bo'lingizlar. Baxtli hayotlaringizda baxt va omad sizlarni tark etmasin. Yuzlaringizdagi tabassum kabi hayotingiz shunday go'zal bo'lsinki, oldlaringizga qo'yilgan gullar kabi go'zal, shirinliklar kabi shirin bo'lsin. Baxtli xonadoningizga har doim baxt yotilaversin. Kuyovlarimiz tushgan xonadonining kuyovlari emas, o'g'illari bo'lganlari rost bo'lsin. Kelinimiz tushgan xonadonining qizlari bo'lganlari rost bo'lsin. Nasib bo'lsa, Asalxon mahallasining eng go'zal, eng sarishtali, eng lobar kelini bo'lsin. Kelin kelin desinlarim, janon kelin desinlarim. Tohirjon ishdan kelganlarida Asalxon qo'llariga egilib sunnat quysinlarim. Kelin kelin desinlari, janon kelin desinlari. Qaynonasi kelinjon deganda labbay xolajon deb yugurib xizmat qilsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Omon bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Yana bir bor tabriklarimiz esa ilk tabriklash so'z navbatini bugungi to'y bazm kechamizni ochib berish uchun davramizga Tohirjonni ko'paysin tog'asini taklif qilamiz. Marhamat, kelib shu to'y bazm kechamizni ham ochib berasiz, ham ilk bor tabriklash so'z navbatini sizdan eshitamiz. Marhamat, keling, mana shu xonadonlarning oliylari bo'lgan aziz mehmonimiz tog'asining a'losi keling to'y bazm kechamizni ochib berishini sizdan so'raymiz. Assalomu alaykum, uzoq yaqinlar, keng yaqinlar. Mana jiyanimiz Asalning turmush kechasi ekan, uni baxt Baxtiyor Jabborovlarning oilasiga, boshqarasiga katta hurmatlar nasib qilsa, ular qo'shqani bilan qo'shiq hamisha o'zlaridan guvoh qilsin. Shu sababdan man to'yni ochiq deb o'ylayman. Salomat bo'ling, sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Yaxshi tilaklaringiz hayot ko'rsin, nasib bo'lsa mana shu farzandlardan bo'lgan nabiralar to'ylarida ham to'ylarini ochib, duolar berib yurish sizga nasib qilsin. Omon bo'lingizlar. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'lsinlar deb to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Barcha mehmon do'stlarimizni stollar atrofiga chorlab, o'tirib yeb ichishlaringizni so'raymiz. Kelin kuyovlarimiz, sizlarni ham o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Tashna qalblar zavqqa to'lib, qora ko'zlar chin bugun. Bir-biriga oralash bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zallik bilan qutlaymiz kuyovturamiz Tahirjon kelinimiz Asalxonlarni bugungi nikoh oqshomi bilan. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi, shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Oppoq libos yarashibdi bo'yingizga, qavmi qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. Shabahramjon Umbarov xizmatdadir to'yingizda deb to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilar ekanmiz. Barcha mehmon do'stlarimiz hamda davrimiz to'riga yarashgan Tohirjon Asalxon to'ylarini muborak do'stlarimizga o'zining qalbidagi qo'shiqlari ila Musiqalari ila elimizga manzur bo'lib kelgan, ovozi alamga ketgan, dog'u Dog'iston yetgan, bugun shu xonadon to'ylarida o'z qo'shiqlarini kuylagan Shabahromjon Umbarov siz uchun kuylaydi. Nasıl aytmaydi. Наше место. По 16 устала, целоваться, ты взяла мою футболку. Это метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Детство, помни наше место. По 16 устала, целоваться, ты взяла мою футболку. Этот метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Ortingda zor muzlab qoldi ko'zlarim, izlaringni izlab qoldi ko'zlarim. Nahot bugun sen meni tark aylading, sevgimni rad aylading, sen meni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni tark et, nahotki meni, meni unutding, unutding. O'tdi mendan. Sevgan gulim o'zgani sevgan. Yolg'on dunyo yolg'on ekan, azoblara to'lgan ekan. Ne xatolar o'tdi ekan, ne xatolar o'tdi mendan. Sevgan gulim o'zgani sevgan. Yolg'on dunyo yolg'on ekan, azoblari to'lgan ekan. Na xatolar o'tdi mendan. Sevgan gulim o'zgani sevgan. Muhabbat bog'idanmi? Buncha chiroyli bo'yli, olmosli dog'danmi? Bu turfa gullar ayting, muhabbat bog'idanmi? Buncha chiroyli bo'yli, olmosli dog'danmi? Buncha chiroyli bo'yli, olmosli dog'danmi? Ko'zimdagi uyg'oqlar, Parizod go'zal malagim, Orzuydi oppoqlar. Olamda o'zing keragim, Ko'zimdagi uyg'oqlar. Go'zal malagim, oppoq tilagim, O'zing keragim, Parizod, Parizod. Go'zal malagim, oppoq tilagim, O'zing keragim, Parizod, Parizod. Başlar güller, Şırlasalar şarap şırlar, Yüreğimde açılıp güller, Seni oydik sesem perizat. Allah bana bağışlar çıray, Yıldızlarga bulup bir ketay, Semalarda sen eylesin ay, Seni oydek sesem perizat. Go'zal malagim, oppoq tilagim, O'zing keragim, Parizod, Parizod. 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 Yakasına bağlaşıp Cehel çekip de babıma Gün bilen soğuk tamamlaşıp Beş oldu gitti babıma Beş oldu o bir Altına helal. Hayırlıdır her sabah 32 babıma. Hayırlıdır her sabah 32 babıma. Çapancasınca ilhamını Çaldı şirin şirin Yanlanma garabımı Gelir tüküyle babımı Yanlardan dolumu Gelir akıp babıma. Ne de bolsam böyle bir kar. Главное счастье, что ты со мной, лишь страшный сон. И тебя уйдет, и на самолет. Как бы даже без тебя, если меня голоса потерял бы навсегда. Любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя. Это как я обнимаю. Любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя. Это как я обнимаю. Танцуй со мной, пока не свой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не свой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не свой, махни рукой. По следам твоим иду, я за собой. Я я как приду, без нее не могу. Я ския, без ноги луны, это я заберу. Anbari, qaysi makon sarbari, Feruza yonim bo'lsa, qaysi koniga qari. Sahamanda bo'ptu, qistonlarning darbari, O'zing solding qalbimga, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yosan, so'ylamana ey pari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib deyman. Men salaman hemmesini xudo. Şanını aklı koyup ara. Sağlıkçılık sağlığı ara. Endi görsün özlerinden yamanlar. Men salaman hemmesini xudo. Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Endi gelip özüme nefret doldu gözüme. Niçin seni sevgen ekenmen? Oynadıya okşatladı ki yavcuralar. Yığınlanırsa aşkladı ki yavcuralar. Oynadıya okşatladı ki yavcuralar. Yığınlanırsa aşkladı ki yavcuralar. Toylarınız mübarek ki yavcuralar. Coranıza yer mübarek ki yavcuralar. Toylarınız mübarek ki yavcuralar. Coranıza yer mübarek ki yavcuralar. Toy toya okşasın, hiç kim haddan aşmasın. Toy toya okşasın, hemme qo'llab yashasin. Toy toya okşasın, hiç kim haddan aşmasın. Toy toya okşasın, hemme qo'llab yashasin. Uylanmagan do'stlaringiz bo'lsa uylansin. Shu to'ylaringiz yana to'ylar ulansin. Uylanmagan do'stlaringiz bo'lsa uylansin. Shu to'ylaringiz yana to'ylar ulansin. Xuddi shu to'yxonada sahnada turib, sizga baxtlar turish nasib aylasin. Xuddi shu to'yxonada sahnada turib, sizga baxtlar turish nasib aylasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma qo'llab yashasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma qo'llab yashasin. Qaychamanni ambari, qaysi makon sarvari, Firuza yoqilsani, qaysi konni gavhari. Sana banda bo'libdi, solaman bari, O'zim sodiq qoldim, o'zimdan nari. Kimni bir yorisan, so'ylaman pari. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak. baq baq, mana bir baq baq. Baland tog'lar boshida oppoq qor ekan. Yuzingdagi qizilay olma kabi nor ekan. Ikki qora bahaybat oqinlaring bor ekan. Yuzingdagi bemalol yuz o'sha anor ekan. Kimni sevar yorisan, so'yla mana bilmay. Mana bir baq baq, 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 mana bir baq baq. Yollara yazıldım yollara. Kırmızı çata deniz bu para. Meyhanede geçmişim kara. Hayat çekil bana, unutturur seni. Elveda gitmişim, elveda. Yaman gider zaman, gider sen dayan. Elveda geçmişim, elveda. Hayat çekil bana, unutturur seni. Bo'linglar. O'yinchilarimiz, oyoqlaringiz qo'llaringizdan ko'rmasin, har doim to'ylarda yuringizlar. Kelin kuyovlarimiz to'ylari muborak bo'lsin. Lütfen ortalığı ışık açar mısınız? Sog' bo'lingizlar, aziz mehmonlarimiz. Tam 2 soat o'rtada jo'shib o'ynaganlar uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Aman bo'lingizlar, boshingiz to'ydan chiqmasin, har doim to'ylarda yuringizlar, chunki hech to'xta degan odam bo'lmadi. 2 soat o'rtada jo'shib o'ynadingizlar. Sog' bo'lingizlar, qarsaklaringiz ila. Davramiz o'yinchilariga deb atayin to'y egalari nomidan qo'yilgan ushbu ro'mol prezlarimizdan tashqari bugun to'yimizda qatnasha olmayotgan, ammo uzoqlardan sizlar uchun kelin kuyovlarimiz Tahirjon, Asalxon sizlar uchun uzoqlardan yo'llanayotgan tabriklar ila bugungi baxtli kuningizni tabriklab Tahirjonni Bakir ukasi nomidan 100 lira prezimiz davramiz o'yinchilariga atalgan edi. Hozir esa shu o'yinchilarimiz orasidan saralab o'rtaga prezga taklif qilamiz, marhamat qilib Farid ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Boymurod sinfdosh o'rtog'ini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Malikaxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Zamiraxon bolasini o'rtaga prezga taklif qilamiz hamda Umidjon jiyanlar uchun yana bitta prezimiz bor. Bu prez boshidan-da davramiz o'yinchilaridan. Kelingizlar, ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga prezga taklif qilamiz. San'atkorlarimiz bir muzika bo'lsin Umid jiyanlar uchun, Zamiraxon bolasi uchun, Malikaxon sinfdosh o'rtog'i uchun, Boymurod sinfdoshi uchun, Farid ukamiz uchun. Aziz mehmonlarimiz, Tahirjonni Ruhiyaxon kelinlari nomidan, kelini nomidan atayin o'yinchilarimiz uchun 50 lira prez ketdi. Aziz o'yinchilarimiz, hali davramiz sovutmangizlar, chunki prezlarimiz endi davramizga qo'yilyapti. Sizlarni to'xtatmasdan 2 soat o'rtada o'ynagan o'yinchilarimiz hali davomi bor. Albatta bugungi to'yimizga kelin kuyovlarimiz uchun yaxshi niyatlar bilan, yaxshi tilaklar bilan, orzu istaklar bilan kelgan mehmon do'stlarimiz bor. Shular orasidan hozirgi tabrikli so'z navbatiga taklif qilamiz mana shu xonadonni aziz mehmonlari. Bilganimiz kabi Turg'unjon akamiz ila Ziyodaxon yangamizni, Baxtiyor akamiz ila Marvarxon yangamizni orzu umidlariga cheksiz shukrlar bo'lsin deb qachonlardir xonadoniga o'g'il farzand kelganlarida, qiz farzand kelganlarida xonadonimizga farzandlar muborak bo'lsin deb kelgan mehmonlarimiz mana bugun mana shu farzandlarini ulg'aytirib orzularga yetib Istanbulda to'y berish nasib qilibdi. To'ylari yana bir bor muborak bo'lsin. Baxtiyor akamiz, Turg'un akamiz, davramiz to'yga yarashgan farzandlaringizni to'ylarini ko'rar ekansiz, nasib bo'lsa quchoqlaringizdan shu farzandlardan nabiralari qo'sha-qo'shaloq bo'lib shirin-shirin nabiralaringiz muborak bo'lsin deb kelaylik deb mana yana tabriklash so'z navbatini davom ettirar ekanmiz. Baxtiyor akamizning hurmatini qilib kelgan aziz mehmonlarimizdan Chori oshnasining oilasi nomidan davramizga tabriklash so'z navbatiga Faridaxon xolasini taklif qilamiz. Keling, hozirgi tabriklash so'z navbatini Asalxonni yoshligidan ulg'aygan chog'igacha barobar bo'lgan xolalari, bobolari oilasidan, Chori bobosining oilasidan keling, tabriklash so'z navbatini Faridaxon xolasidan eshitamiz. Rahmat. Salomat bo'ling, to'ylaringizda xizmatda bo'laylik. Yana keling, mana Chori oshnangizning oilasidan. So'z berganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun nevaram Asalxonning kuyovimiz Tohirjon bilan bu ikkisi baxtli oilalarning biri bo'lib, Asalxonam borgan yerida bolday bosh, oti asal, shakar, shirin bo'lib yursin. Tohirjon ham kuyov bo'lmasin, baxtli yoshlarga o'g'il bo'lib yursin. Ikkovi ham uzoq umr yashasin Alloh bularga. Endi so'zimning so'ngida oilamning nomidan kichik qadrlamib qo'shilmaga ruxsat eting. Salomat bo'ling, bolasini shirin tilaklari bilan Asalxonni Chori bobosining oilasi nomidan to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, xushal. Baxtli xonadonlaringizga hamisha to'ylar yarashsin. Ammo bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin deb yana tabrikli so'z navbatini davom ettiramiz. Farzandlar ulg'ayib voyaga yetsin, to'ylarni ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh Xudoyimdan faqat kuyovlarimiz Tohirjon kelinimiz Asalxonlarga hamisha baxt yor bo'lsin deb endigi tabrikli so'z navbatini keling Asalxonni Zamiraxon opasidan eshitamiz. Zamiraxon opasi marhamat davramiz to'yga yarashib bugungi to'yimizni xizmatida izzatida charchamasdan yurgan opaxonlarimizdan hozirgi tabriklash so'z navbatini shirin tilaklarni Zamiraxon opamizdan eshitamiz. Rahmat singlim siz berganingiz uchun. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun to'yimiz sababkori bo'lgan Asal qizim, Tohirning Zuhrasi bo'lgan qizimning baxtiga o'tiribmiz. Bu yoshga uzoq umr, jon sog'lik, nasib inot nasib, qaynoq nasib, vafoli kelin, vafoli qiz, vafoli kuyov bo'lsin. O'g'il qizi ko'p bo'lsin. Nasibsi endigi jo'shlarida alla to'yga kelmak nasib qilsin. So'zim oxirida Zakir oshqim boshqasi ortidan kichkina padarkam bor. Shuni parchalarga ruxsat bersangiz. So'z berganingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling, Zamiraxon opamiz shirin tilaklaringiz hayot bo'lsin. Tohirjon dediklari va Zamiraxon opamizni yoniga har doim Asalxon Zuhro bo'lib qatnashsin. Omon bo'ling. Baxtli xonadoningizga to'ylar yarashsin. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Salomat bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Shirin tilaklari bor insonlar kelib davramizga ro'yxatga yozilib kelishlarini so'raymiz ismlarini. Hozir esa navbatimizni san'atkorlarimizga bermasimizdan oldin aziz davramiz o'yinchilariga deb mana Ruhiyaxon kelinlari nomidan 50 lira prezdan tashqari Tohirjon ukamizni yon qo'shnilari jon qo'shnilar kelgan mana shu yerda qatnashib turgan o'rtoqlari bor. Turk yigitlarimiz uchun atayin bu musiqalarimiz mehmon yigitlarimiz uchun qo'yiladi. Navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Marhamat, bu musiqalar sizlar uchun. Davom etamiz. Navbatimizni Tohirning umr jiyaniga beramiz. Davom etdik. Assalomu alaykum uzoqdan mehmonlarga mehmonlar mana shu mashhur Turg'un tog'amiz sohibkorlari Tohir tog'amiz rejamiz Hasan yoshlar toza to'lin bo'lsin. Nima deymiz? Hamisha shunday kunlarda yuraylik. Qani sizlar uchun ketdik. Bo'sh kelmanglar. Marhamat uchun qani ketdik. Bo'sh kelmanglar. Qani! Marhamat tog'alar sizlar bilan. Ne desem, ne desem, Bağlarda kızıl güller açkanda, Yürekten sevgilerim taşkanda, Senin kaşların yadıma düşer, Her gün kuyaş çıkıp azlar atkanda. Tamara, sen arkanı kara, Tamara, Tamara, yanımın bara bara. Tamara, Tamara, sen arkanı kara, Tamara, Tamara, yanımın bara bara. Uzaklardan Navbatimizni san'atkorlarimizga bermasdan oldin keling kuyovlarimizga bir to'r kestirsak. Hozir esa mana shu davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizdan ismlarini tutib o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat qilib davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchi yigitlarimizdan Tohirjonni Shopilot bo'lasini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Davramizda yana zo'r o'ynagan yigitlarimizdan Tohi jiyanlarni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Dilraboxon yangisini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Xayrulla ukasini. Shu bilan birgalikda davramizda yana zo'r o'ynagan yana bitta yigitimizni, to'yimizni eng yoqishikli bitta yigiti Maqsad ukamizni o'rtaga atayin prezga taklif qilamiz. Maqsad bilan birga o'ynagan go'zal qizimiz bor yonida. Maqsad ukamiz uchun 50 lira prez ketdi. Ismlari tutilgan kishilar marhamat o'rtaga kelsin. Yana mana shu davramizda san'atkorlar yonida o'ynagan shu yerdagi go'zal qizimiz bilan shu yigitimizni ham o'rtaga prezga taklif qilamiz. Ismlaringizni bilmadik, marhamat kelingizlar. Birga o'ynagan yigit. Bala. Maqsad ukamiz uchun. Shu qizimiz bilan birga o'ynagan yana bitta yigitimiz bor oq ko'ylakdagi. Kelsin o'rtaga. Salomat bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. Shu go'zal qizimiz kelib prezini olmadilar. Marhamat keling, sizga ham prezimiz bor. Qora ko'ylakda o'ynagan qizimiz. Shunday ekan to'yimizni davom ettiramiz. O'yinchilarimiz hali davramizni sovutmangizlar. Yana bitta qizimiz. Qora ko'ylakdagi qizimiz keling. Ikkalasi uchun bo'lgan prezlarimizni taqdim etamiz. Marhamat. Mana go'zal qizlarim uchun bir qashaklaringiz bo'lsin. Keling kuyovlarimizni san'atkorlarimiz yoniga olsak, marhamat. Pasta hazırsa alalım. Marhamat keling kuyovlarimizni davramiz to'riga taklif qilamiz. Tohirjon. Onajonning bag'ridan oppoq kabutar uchdi. Baxtibor xonadonga baxtibor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi qaynota qaynonaning. Yarim oy kulib botdi bag'ri butun xonadonning. Kelin turar ega bosh qabul aylang salomni. Chorlang hamma qarindosh, to'y bo'lg'usi salomni. Go'zal qizimiz bir yo'l bersangiz. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'liga seni yo'llasin. O'tib ketgan babalarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Va'dani muqaddas bilmagan odam sevgining qadriga yetmaydi sira. Sevdim deb hayotga qo'ydingmi qadam? Ko'zingni katta och, yo'lingga qara. Chin va'da sevgidan ochilgan chechak, unga bog'liqdir axir kelajak. Kuyov jo'ralarimiz, istardim uyingiz gullarga to'lsin, istardim sevgingiz betakror bo'lsin, istardim sevgan yoringiz Tohirjon har doim Asalxon bo'lsin. Boshingizni baxt eksin, g'am egmasin. Biringiz suluv, biringiz polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin Tohirjon, Asalxon bugungi nikoh to'ylaringiz. Baxtli bo'lingizlar, qo'shiqlaringizlar. Tohirjon Asal uchun yaralgan bo'ling. Asalxon Tohir uchun yaralgan bo'ling. Umrbod baxtingizga ko'z tegmasin. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Bugun to'y kechasi shodlik tashakkurim. Qani ey do'stlarimiz, ko'taring qadam. Kuyovdiramiz Tohirjon, kelinimiz Asalxonning baxti uchun. Bu qadamlarimiz kelin kuyovlarimiz uchun. Alpomushday o'g'ling bo'lsin, so'zi o'tkir. Barchin kabi go'zal, shirin so'zli qizing bo'lsin. Xudo taraf oltin beshik olib kelsin. 9 oydan shu xonadonda yana beshik to'yi bo'lsin deganlar. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Tohirjon, Asalxon siz uchun qo'lingizdagi uzun kabi uzugingizning ko'zi kabi bo'lsin. Har doim xonadoningizning oliyi Tohirjon bo'lsin. Yonlariga yarashib yurgan go'zal vafoli yori Asalxon bo'lsin. Baxtingizga ko'z tegmasin. Ilohiyga shu niyatlar ila shirin tilaklarimiz sizlar uchun. Baxtli bo'lingizlar, xushxabaringizlar. Omon bo'lingizlar. Ona aziz, ona mo'tabar, ona ota bizning rizq ro'zimiz. Ona ota balki so'nmas umr chirog'imiz. Ona so'zini so'zlar bo'lsa, sinmaydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsa, tuganmas she'r doston deb Asal qizingizning qo'lidan har doim mana shunday shirin so'zlar ila shirin tortlar olib bering. Mana shu farzandlarni buyutgan ona otalar uchun boshimizni yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Asalxonni Begzod akasi, Elmiraxon yangasi, Vefa. Suv. Ijozatlaringiz bilan davramizga kelin kuyovlarimizni eng yaqinlarini taklif qilamiz. Asalxonni Begzod akasi, Elmiraxon yangasi, Tohirjonni opasi. Shirin tilaklar ila davramizda kelin kuyovlarimiz qolsin. qo'ygan eng katta akasi Bekzodjon hamda Elmiraxon yangasini shirin tilaklari. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan gelen qadrli mehmonlar. Men Uyan Assalım ve bugungi turmushda nasip olsa eng yomon cho'riyalar Benim adamım baktığından mağrurlu tezlerin yeri olun. Artık çoğu gözü görmek nasip etsin. Люблю вас. Берегите друг друга. Sayyoraxon opasini ham. Turg'un aka, Turg'un akani chaqiramiz. Quda qudachiliklaringiz ming yillik bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Davramizga mana shu yoshlarimizga hayotga keltirgan otalari bor bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Kelin kuyovlarimizni bir umrlik boqiy bog'lashtirib turadigan Tohirjon Asalxon siz uchun atalgan nikoh uzuklari muborak bo'lsin. Bekzodjon Elmiraxon bilan qo'shaqaring. Sayyoraxon oilaviy hayotingiz mustahkam bo'lsin. Nasib bo'lsa mana shu bir-birlaringizga bo'lgan mehr muhabbatlaringiz arimasin. Xudo qudratchiliklaringiz ming yilga sursin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin, to'yimizni davom ettiramiz. Kelin kuyovlarimiz uchun vals. Baxtli bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Turg'un akamiz, Baxtiyor akamiz xonadonlaringizga hamisha to'ylar yarashsin. Xonadoningizga kelgan kuyovtoramiz Tohirjon kuyov emas, o'g'illaringiz bo'lganlari rost bo'lsin. Kelinimiz Asalxon kelin emas, xonadoningizga qiz bo'lib kelganlari rost bo'lsin. Baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, nasib bo'lsa quchoqlariga egiz farzandlar yarashsin deb davom etamiz kelin kuyovlarimiz uchun vals qo'shig'i. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I wanna pick you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Qilamiz yoshlarni hurmat shundan. Come on! Tug'ilsinki bir yigitlar. Yelkalari asqar tog'day bir yigitlar. Niyatli, hamiyatli va son bir yigitlar. Tug'ilsinki bir yigitlar. Niyatli, hamiyatli va son bir yigitlar. Tug'ilsinki bir yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsinki. Mana shunday davom etib turingizlar deb o'yinchilarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Hali o'yinimizni davom etamiz. Hali davom etamiz, chunki davramizga bir suri yana prezlar kelib tushdi. Davramiz o'yinchilariga deb atayin Sapar Alimetov oshnasi nomidan 50 lira prez yana davramiz o'yinchilariga qo'yildi. Yana davramiz o'yinchilariga deb atalgan ushbu prezlarimizni qo'limizda zo'r o'ynagan o'yinchi yigitlarimizni, qizlarimizni o'rtaga prezga taklif qilar ekanmiz. Marhamat qilib Faridjon ukamiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, kuyov jo'ralarimizdan bo'lsa keraklar, yo'qsa ag'ayin qarindoshlardan Faridjon ukamizni, Paxi ukamizni, oq futbolkada o'ynagan yana bitta yigitimiz bor. Qora futbolkada o'ynagan yana bitta yigitimiz, Paxi ukamiz. Yana davramizda zo'r o'ynagan bitta yigitlarimizdan Zarifjon ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Fiyaz abimiz, siz uchun ham отдельно prezimiz bor. Shopi ukamiz, yana bitta sizni prezga taklif qilamiz. Siz uchun yana bitta prezimiz bor. Kelinimizni Jahon dugonasini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Davramizda eng go'zal o'ynagan Oliyaxon qizimizni ham o'rtaga prezga taklif qilamiz. Kelingizlar, davramizga qo'yilgan Sapar Almetov oshnasi nomidan, Nurali hamsoyasi nomidan qo'yilgan ushbu prezlarimiz ila o'rtaga prezchi singillarimiz, opalarimizni taklif qilamiz. Keling, Pohi ukamiz. Keling. Shoh ukamiz. Zarif ukamizni, Farid ukamizni, Oliyaxon Jahon singlimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Hala! Buni bir bo'ling. Salomat bo'lingizlar, prezchi qizlarimiz, yaxshi o'ynagan yigitlarimiz, omon bo'lingizlar, to'ylaringizda qaytsin. Nasib bo'lsa to'ylaringizda Tohirjon bilan Asalxon ham mana shunday xizmatda, izzatda bo'lib, o'rtada raqsda bo'lsinlar deb to'yimizni davom ettiramiz. Keling, hozirgi tabrika so'z navbatini davramiz to'riga yarasha bugungi to'yimizni aziz mehmonlari bo'lgan. Marhamat qilib davramizga Asalxonni xolalarining a'losi bo'lgan Xursangul xolasini davramizga tabrikla so'z navbatiga taklif qilamiz. Keling, Xursangul xolasini shirin tilaklari bilan kelin kuyovlarimizga atalgan yaxshi niyatlarini qo'limizda eshitamiz. Marhamat. Singlim Asalxon va kuyovim Tohirjonlarni nikoh to'yi bilan tabriklayman. Ularga bor sog'lik, uzoq umr, ishlarida ustunlik tilayman. Hamisha faraj qilib, o'sha xalqlar o'zini baxtli bo'lsinlar. Opam bilan jizzam xolalarni baxtiga quvonib, bolalari bo'lsinlar. Yana bir bor sizlarni to'ylaringizni tabriklayman. Kichik sovg'amni topshirishga Salomat bo'ling, xolasi, shirin tilaklaringiz qabul bo'lsin. Keling, kuyovlarimiz baxtli bo'lingizlar. Yoshlarimiz xush qarasinlar. Xursangul xolasini shirin tilaklari bilan xolalarining, bolalarining tabriklab kelin kuyovlarimizga bo'lgan sovg'alarini qabul qilinglar. Yoshlar baxtli bo'lsin, xush qarasinlar. Xonadonlari hamisha to'ylaringiz bo'lsin. To'ylaringizda xizmatni sizlarga yarashsin. Omon bo'lingizlar. Salomat bo'ling. Sog' bo'lingizlar. Do'stu Baxting bo'lsa deb, endigi tabriklash so'z navbatini esa Asalxon bilan birga bolalik chog'larini birga o'tkazgan, birga bir maktabda o'qigan sinfdosh o'rtoqlari, do'stlari mana bugungi to'yimiz aziz mehmonlari deb keling Jahon dugonasini davramizga tabriklash so'z navbatiga taklif qilamiz. Jahon sinfdosh o'rtog'i bilan birgalikda Oliyaxon dugonasi. Marhamat, sizni ham davramizga tabriklash so'z navbatiga taklif qilamiz. Keling, go'zal qizlarimizni shirin tilaklari Asalxon uchun. Marhamat, Jahon sinfdoshi. Sağ olun sözleriniz için. Asya ve onun durmuşlardı. Yani yoldaşı Takırağa, tutyanlar toylarımız kutlu olsun. Klaslaşlarımın adından ve öz adından canımızın sağlık göreceğimizin bolluğunu dileyen durmuşta dine bağıt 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 arzu ediyor. Vefalı olacak ol baran öyüne. Ustasını çekecek ol çıkarın öyüne. Oluy soğuk olsa yılatacak olun. Oy küçük olsa olacak olun. Ağlayı diyen zaten ayağın Asya. Düşüklü olsun ayağın Asya. Kutlu olsun doyumuz. Asel Tafır, dünyada size tapılmayan, kapısı da tapılmayan arzu eder. Bir de sürprizimiz var size. Asya, Tahir, bağlı olun. Durmuşumuzdan özgür geldi yolladım olsun. Yaban mor çenlik. Oliya dugonasini ham shirin tilaklarini eshitaylik. Asya, Tahir'e bağlı olun. Medali, sağ olun. Oliya dugonasining shirin tilaklari bilan sinfdosh o'rtoqlari nomidan Asalxon uchun Oliyaxon dugonasining shirin tilaklari bilan qabul qilingizlar kelin kuyovlarimiz. Sizlar uchun atalgan sovg'alarini baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Sog' bo'ling. Omon bo'lingizlar. Asalxonni hurmatlab bizlar barcha do'stlari. Omon bo'lingizlar, sizlarga mana shunday to'ylar nasib qilsin. Sog' bo'lingizlar. Salomat bo'lingizlar. Endi esa aziz mehmonlarimiz hammalaringizni joy-joylaringizga o'tishlaringizni so'rasak, faqat qo'limizning to'g'rida kelin kuyovlarimiz yarashib bir-birlariga tursalar, tartibni buzmasdan bizga faqat kelin kuyovlarimiz ko'rinsin iltimos. Hammalaringiz joylaringizga o'tishlaringizni so'raymiz. Chunki iltimos o'rtadagilar hammasi chetroqqa tushgansizlar iltimos. Bizga kelin kuyovlarimiz ko'ringani yo'q. Yuqoriga hech kim chiqmasin iltimos. Yuqoridagilar iltimos tushingizlar. Yuqoriga hech kim chiqmasin. Qizimizning dugonalari so'z beringizlar, yuqoriga hech kim chiqmaydi. Kuyov jo'ralarimizdan ham hech kim chiqmaydi. Kamerachi ikkita yigitimizga hech kim xalaqit bermaydi. So'z berganlar qo'l ko'tarsin. Kelin kuyovlarimiz uchun Jahon, qo'llarga kelishingizni so'raymiz. Qani kuyov jo'ralarimiz? Qani kelinimizning dugonalari? qarsaklar bo'lsin. Kelin kuyovlarimizni, kelinimizni tabriklaylik, kuyovlarimizni tabriklaylik. Asalmi yutdi, Tohirmi? Asal uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. O'g'lingiz bo'lsin oltin oshiq o'ylagan, qizingiz bo'lsin husniga hech kim to'ymagan, baxtingiz bo'lsin yoringizni baxtsiz qilmagan, yoringiz bo'lsin o'zgani yor demagan deb, albatta bu oilaning oliysi Tohirjon bo'lsin, yonlariga yarashib turgan go'zal xonimi Asalxon bo'lsin. Farzandlaringiz quchoqlaringizga yarashsin, qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, shirin shakarlar bo'lsin deb, endi talablarga binoan mard yigitlarimiz o'rtada qolmasin. Qolmadi, chunki va'da berdilar, hamma yuqoriga chiqib ketdi. Hozir esa mard yigitlarimiz bor bo'lsa, hammalari o'tirsinlar. Faqat turmushga chiqmagan qizlarimizni o'rtaga taklif qilamiz. Man erkak degan yigitlar bor bo'lsa o'tirsinlar. Joylaringizga o'tib o'tirishlaringizni so'raymiz. Erkaklar sahnada qatnashmasin, iltimos, faqat go'zal qizlarimizga. Chunki kelin kuyovlarimiz tez o'tishni o'yinni bajo etganda yigitlarimiz qo'shilib ketdilar. Ammo mard yigitlar bor bo'lsa o'tirsinlar. Faqat o'rtaga qizlar chiqsin. Boshladik. Asal qizimiz, keyingi to'yimiz kimda? San'atkorlar bir maska bo'lsin. Uzaklardan oynap gider yanıma. Kada olacak aman gibi canıma. Oyna oyna gider beni yanıma. Aman gibi kada olacak canıma. Canıma, canıma, canıma. Kumar buldum leblerine bağına. Canıma, canıma, canıma. Kumar buldum leblerine bağına. Nereden geldin beni yanıma? Azap verip gittin beni canıma. Düşüp gitsen güler idin halıma. Meçhul oldum ben seni zalıma. Nereden geldin beni yanıma? Azap verip gittin beni canıma. Düşüp gitsen güler idin halıma. Meçhul oldum ben seni zalıma. Canıma, canıma, canıma. Canıma, canıma, canıma. Kumar buldum leblerine bağına. Canıma, canıma, canıma. Kumar buldum leblerine bağına. Canıma, canıma, canıma. Kumar buldum leblerine bağına. 还有 to'ylaringiz bo'lsin. Ko'saqatovlar bilan Jabbarovlar oilasining qurgan rishtalari, quda-qudachiliklari ming yillik bo'lsin deb yana bir bor davramiz to'yga yarashgan to'yimizni podshosi Qodirjon Asalxon sizlar uchun baxt va omad yor bo'lsin. Mustaqil hayotingizda bir-birlaringizni sevib-sevilib yashangizlar. Bugun shu xonadon achilib hurmatlar ko'rsatib kelgan barcha mehmon do'stlarimiz kelganlaringiz uchun kattadan rahmatlar aytamiz. Sizlarga ham to'ylaringizda qaytsin deb kelin-kuyovlarimiz yana bir bor sizlar uchun baxt tilaymiz. Yo'lingiz ochiq bo'lsin deb duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek, otasiga bir duo berib yuborsangiz, kelin-kuyovlarimizni yor-yor qo'shig'i bilan o'z xonadonlariga kuzatib qo'ysin. Marhamat. Xudo, bunday kelin. Xudo bunday. Assalomu alaykum. Sabrama yaqindan kelgan kelinim Asaljondan to'ylari qutlu muborak bo'lsin. Hammalaringizga çok sağ olun. Rahmatlar aytaman. Ularni sağ olinglar. Hammalaringizga teşekkür ederim. İstanbul xalqına, yurdagi şanxanlarga, operatorlarga, hammalarga teşekkür, rahmat. Bir qizima baxtli bo'lsin, oyog'i kuchli bo'lsin. Hammaga rahmat. Salomat bo'ling. Mana shuni bilan bugungi kechamizni oxirini yakunlab, otalari sizlar uchun boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Yoshlarimizni voyaga yetkazgan onalari, otalari bor bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Mana shu yoshlarimizdan ona otalarining shunday yoshlarga yetib yursinlar. Chunki hayotda eng so'ngida san'atkorlar duo qilsin dedilar. To'yimiz ko'p bo'lsin, elimiz tinchlik bo'lsin, davlatimiz tinch bo'lsin, kelin-kuyovlar baxtli bo'lsin. Yor-yor qo'shig'ida kelin-kuyovlarimizni o'z xonadonida kuzatib qo'yamiz. Kuningiz xayr o'tsin, yaxshi bo'linglar. Ergashgan, yoshlik dardlashgan, diktirman to'ylaring qutqazgan, unutmoq osonmas bizlarni. Sizlar uchun Shabakramjon Muborak qizlar qizi. Bilmaganing bilmas, So'z o'rgatar yangilar. Deb o'ziga boshdan sochar tangalar. Ulanishib to'yga qo'y, kelasin.